Shahrixon tumanidagi obyektimizda ishlar mo'tadil davom etyapti. E'tibor beringlar, o'rtada shunaqa yumaloq figuramiz bor edi. Pannonlarni qo'yib oldik. Cherepitsalar qatirilyapti. Buni ustagalar yaxshi tushunadi. Bu tekisligiga e'tibor beringlar. Cherepitsa prognaz stilimiz, metal cherepitsamiz tekis qatirilgan. Buni sal yarim santimetr qiyshiq qo'yilsa, u pastlab yoki ko'tarilib ketadi. Ustagalar yaxshi biladi. Tekisligiga e'tibor beringlar. Xudo xolisa mehr bilan bo'lyapti ishlarimiz. Nihoyatda chiroyli chiqyapti. Kimga shunaqa sifatli tom xizmat kerak bo'lsa, men o'zimda bo'laman.